Caravan Studio Uzcard hamkorligida taqdim etadi. Doim ham ochilgan eshik ortida biz kutgan xona bo'lavermaydi. To'kilgan nadomat yoshlari baxt urug'larini ko'kartira olarmikan? Olis quyosh sari yurish nahot eng qorong'i yo'ldan boshlansa. Hayotning keskin sinovlari, aka-uka o'rtasidagi ziddiyat, qarz mojarosi, rejissyor Said Muxtorning o'tkir syujetli dramasida. 7 yulduz ishtirokida yilning katta premyerasi. Vasiyat. Rahmat hammangizga. Juda ham xursandmiz tanqo. Ishonamizki, kinomiz yoqadi deb o'ylaymiz. Xohlasa. Rahmat. Yana bir aktrisa Luiza Rasulovani yana qizi bilan ikkala ko'ryapmiz. Xush kelibsiz. Oraylarga turishingiz kerak. Mana. Marhamat, Luizaxon sizga beraman. Man to'yga o'tib o'tdim, qizim yo'lakchada. Yana bir bor kish kelsa, ko'rmaganlarga kish kelsa deyman. Sog' bo'linglar, filmimiz yoqadi degan umiddamiz. Va shu fursatdan foydalanib, Dinoza Bahman turgan kunlarimdan chin qalbimdan tabriklayman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Eng asosiysi, yana sog'lik tilaymiz. Eng asosiysi, Dinoza Kumbayevaning turgan kunlarida biz ham ishtirok etayotganimiz bu haqiqiy bayram. Assalom alaykum duodanib qoldi. Qarsanglar bormi hammaga qatashuvchilarga? Boringa shukr. Ну что ж, настал этот день. Вот этот тип вот я тоже капочек. Примера брат, чин қалбимдан. Коллеги, ҳамкасблар, чин қалбимдан табриклайман. Ура! Яна қарайлар, саҳнани қарайлар. 22 ноябрь. Dilnoza Kubayevani tug'ilgan kuni. Ura! Istesina. Sayt akam bilan tabriklab uraqib qo'ylik. Guldiroz qarsiyalar bilan. Sayt Muxtor! Keling, keling. Вот что ты хотел, а? Mana, bo'ldimi? Jamshid Sagatov. Ura! Katta rahmat. Azginaning sabrini bilan hurmat qilamiz va Dilbar Ikromova bor edilar, bu yerda. Spektakldilar keladi. Mana Setora Farmonova ham shu yerda guldiroz qarsaklaringiz bo'lsin aytsizlar. 50% ijobiy ovoz dedingiz. 50% salbiy. Yaqinroq boring. Yaqinroq olinglar. Mana bu katta show. Rasmlarga olinglar. O'zlaringiz niyat qilinglar. Uydagilaringizdan kelganlaringiz uchun poy qadamlaringizga hasano. Hammalaringizni Dilnoza xonni bugun Etdilar. Etdi. Mana nimalari? Kunlari. Film 22 noyabrda. Va mana shu Dinoza xonni hayotdagi fikri va hayotdagi yulduzlar orasidagi eng yulduzi deb bilaman filmdagi qahramonim. Tabriklayman, qarsanglar bo'lsin Dinoza xon. Har kim shunday baxtga muyassar bo'lsin, yaxshi kunlariga muyassar bo'lsin. Biz davom etamiz, ommaviy axborot vositalari vakillari suratlarga muhrlab qo'yishlari mumkin. Qolaversa aktyorlarimizdan ular intervyularni olishadi. Qizil yo'lakchani biroz ochasiz va ularni bir necha soniyalardan so'ng katta zalga taklif qilamiz. U yerda ham premyeraning davomi bo'lib o'tadi. Bundan tashqari barcha kadr ortida mehnat qilgan ijodkorlarni ham sahna markazida ko'ramiz. Assalomu alaykum, sizni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Avvalambor assalomu alaykum. Mana bugungi premyeramiz Vasiyat premyerasi bo'lib o'tyapti. Juda ham chiroyli va albatta bugun Dilnoza Kubayevaning tug'ilgan kuni bilan chin dildan tabriklayman. Umrlari uzoq bo'lsin. Farzandlarini baxtiga sog' bo'lsinlar. Sizni yaxshi ko'ramiz Dilnoza. Mana Vasiyat filmi treylerini ko'rdim. Endi hozir ko'rib ko'ramiz. Ijodkorlarga omad tilab qolaman. Siz nima kino chiqmadingiz? Yo'q. Eshitimga qaraganda siz o'rningizga Luiza Rasulovani olishdi. Shu gapirasizmi? Yo'q, yo'q, bo'lishi mumkin emas. Bu hazil hammasi qo'yavering. O'yaqa bo'lishi mumkin emas. O'zi hamma o'zini o'rnini nima qiladi? Chunki
balkim Luizani yo boshqalarni hamma o'ziga yarasha rolini tanlab bo'lib o'lganda rejissyorlar to'g'ri. Mamma, yo. Hamma ijodkorlarga omad tilab qolaman. Shuning uchun unaqa xafachilik bo'lish kerak emas. Xafa qildimmi? Siz meni hamma xafa qilish bilasiz, yaxshi ko'raman. Shuning uchun mayli, xabbamiz. Rahmat sizga ham. Xo'p, ko'ring, tomosha qiling, hamda baho bering. Mana hozirda bu yerda ko'pgina san'atkorlarimiz tashrif berishgan. Mana zirapcha deb mani hozir yulduz qilib yuborishdi. To'g'risi juda ham xursand bo'lib ketdim. Mana olishingiz mumkin, bularni ham umid. Zirapcha deyishyapti. Ah, yo'q. Men hozir bu yerda hozir sizda kim o'zi? Kimdan aytib olishimiz kerak, amanmi? Zirapchani borib chiqargan inson. Mana shu zirapcha ko'rsatuvini olgan. Proyekt boshlig'iga juda ham bir boshqacha noodatiy ko'rsatuv bo'lgan. Shunaqa ko'rsatuvlar ko'paysin, men so'rab qolaman. Ko'proq sizni. Rol emas, sen ishtirok etganmiz, bu rol deb bo'lmaydi. Ishtirokchilardan ko'proq men qiziqib Aziza bilan sizni ko'p kuzatardim. Chunki sizlar ikkalinglar o'sha ko'rsatuvni qanaqadir plus darajada ko'tardinglar. Iltimos qilamiz, chunki bir necha sahnalardan so'ng film premyerasini ko'rish mumkin bo'ladi. Kino haqida qisqacha ma'lumot bersangiz. A? Kino haqida qisqacha ma'lumot. Kinoni bir marta ko'rish yaxshi, 100 marta eshitgandan ko'ra. O'shaning uchun men o'zim hali ko'rmadim. Hech narsa deya olmayman. Rolim Har galgidek yovuz rollarni o'ynaysizmi? Yo'q. Shunaqa rolni o'rganib qo'yganmisiz? Endi bu boshqacha. Buni boshqacha talqinda qildim. Endi buni bizni o'sha zritellarimiz, tomoshabinlarimiz baholadi. Janoblar, barchangizdan katta zo'r rahmat, omad. Qalaysiz, yaxshi sog' kelamiz oldingizga. Mana Luizchka Rasulova, qalaysiz? Zo'r, mana o'zingizchi? Sizga umuman ta'rif yo'q. Qomatlaringiz chiki-chiki, desam bo'ladi. O'zingizga chiki-puki. Laizani maqtaylu bugun. Bugun men sizdan mana siz emas. Rolim haqida o'zi sir tutilyapti, aytmay qo'ya qoling. Salbiy emas, ijobiy emas, lekin tarbiyali ahamiyatga ega. Menimcha xos aytmayotganlar sababi bu yerda hammadan kalta ishdan qo'rqyaptilar yomonligi uchun, to'g'rimi? Yo'q, kalta yeydigan rol emas. Salbiy ham deb bo'lmaydi, ijobiy ham deb bo'lmaydi. Lekin salbiy. Endi mana ochdim siri. Lekin tarbiyali ahamiyati bor, o'sha tavba qiladigan, afsuslanadigan joyi bor. Ya'ni opravdaniyasi bor demoqchiman. Ijodingizga omad, rahmat. Rahmat sizga ham. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alisa, rahmat o'zingchi. Siz kinoda? Ha? Yo'q, yo'q, men nima qilib kinoda? Ne, stop. Siz yaxshimisiz? Qalaysiz, tinchmisiz? Yo'q, unaqa olmang. Qaror. Endi qaholda jiddi bo'lib ketding-ku. Qancha qishot ko'rding, jiddi bo'lganingiz. Mandan ko'ra hozir Laiza siz izingizdayu. Laiza opam-ku. Aytvor ruxsatingizga. U bilish shu mikro kameramlaysiz. Jiddi bo'lib ketasiz-ku. Kino haqida nima deya olasan? O'zi rolikni ko'rdingmi? Rolikni ko'rdim. Kino zo'r. Men sizni ko'rganimdan juda ham xursandman. Zirapchadan keyin sizni yana ham ko'proq yaxshi ko'rib qoldik. Zirapchadan ketib qolganingiz yomon bo'ldi. Yo'q, o'zi yaxshi ko'rardik. Undan ham yaxshiroq ko'rib qoldik-da, bilasizmi? Yaqinda to'yingiz bo'lar ekan. Men juda ham xursandman. Vasiyatni qo'ying. Men sag'izni gaplashmoqchiman. Chunki shu kuzda shu kuzda faqat Laziza haqida gapirish bu quvonarli. Premyera menga ham yoqsa kerak, xudo xolasa. Ijodkorlarga omad, juda ham yaxshi ijodkorlar ishlashgan. Nodir Tojixo'jayev prodyuserligidagi film. Hammaga omad. Prodyuserlar maqtash kerak-da. Qoldingmi bulbul? Yo'q. Rasmiy shkola ichamiz, mayli. Keling. Rasmiy chatga ham chiqarganmiz. Ovrey videografni chatganmiz. Mikrofon zo'r ekan, kimdir ana qilsa bitta urasiz. Masalaga desiz. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Qop ketib qolmasin. Kamera. Happy birthday tug'ilgan kuningiz bilan. Rahmat. Tabriklaymiz. Dilnochka xolis yaxshimi? Rahmat. Rolingiz haqida gapiring. Hozir. Lazi, bir minut. Hop, hop. Ko'p odam
باش اخرج سدلنا زي كنت زينتر عشان مسكير سدان بولت ها رولي ساخدة قسخة معلومات بيري رولم جدي هرخل سنولارجي وچوريجان ايال لكن حلاليك بلان صبر بلان انسا هرقنق مصيبتان چكب كتادا فقط وش نقا بايت لدى ازجنا وش رحمان كچليلي قسا وش ايالارجي خاص بوغان وش مطانتن چدامن كريلي جايدة طور اشلتسيك خمس ياخش بولادا فيلي ممز قيس در مانادا انسانلارجي انچا موچن ارسان اسلتادا ديسيك وانم چطو مبالغ بوميدا فیلم تماشا بیلرگی منظور بولشن جدیم جدیم استیما باشون نا امید بارمان بگون تغول یعن کنیزه کن جدیم زور سوال آگیم سیز کره سیز شنه قک سوال بیرسیز بلسم اللہ عزیز بلسم آلم آلم اتبار قرش اوده بولدم از هر کنه شنه قل لیکن بگون تلیفون لرم گی اغلیت کن اسم ایسلر تابریکیلر بر بردن سمیمی تلیل ده اونو اوقی سیزو بلسیز که نقدر یورین توب توبودن چکیلیت کنن سیز قسقلسیز جدیم بر بگم باش که چکم بول دم آنو چن. دل نزد تو اصلا نیتیم بیل تویش که برام سمیوم. بیل ما بالکی. که سرورش نگذاری. این مال دنگی پرش خواهلا میمان بله سیسکو. نسخه. خرس میزنه؟ سزا. شوکوز گت لگلاری. شوکوز گت لگیم. مخلص لاره. مخلصلار کوب بوسن و رحمت و سیزگیت لگیم الله خدا خلق مزگی یا کدیگان منظور بولادیگان موضوعانه غایلانه یارتیم و بونه چقدر چرچمی سال بولی لذت زر رحمت بولد من شد که لذت Привет, Ситка. Ассаламу алейкум. Лазиза. Кызлар тарышты аны тәрбиялый кызы калалар. Башты сорышарды зу? Ассалам. Инде сиз зарапчада катнашкандан кейин мен сизни көрүп өзгөрдүм. Кайсы таманга? Албатта, хазыр сиз көрүп турган таманга. Жакшы таманга демек, тооруму? Рахмат. Хурсанма. Канака роль ижро эттиңиз? Бу жерде ролум жүдө эм катта эмес, кичкене болсо эм, лекин нема дейди? Бір ойланы бұзылышыға сабапчы болшыға сал қолген дұғана образы. Енді сөйімкі жырайонында көп қатнаша олмағаным сабаплы, көп жойлары кесілген маң ерітген образы. Леген қызық образ, маң хич қачуам, мұнақ образ ерітмеген мұн. Демек, бүгін тамаша қыламыз. Өзім мұ, бұнаққа талқында көріш қазір өзімге қам қызық болады. Бүті сауал берімәнді, фақат қапы болмай, хоп. Қанықа. Ешімге қарағанды, сізі یعنی نمیدن آب پوشیدی میاد؟ ارتش دان پوشیدیو؟ نمیدیرد؟ چون اچ فالد؟ ارتش دان پوشیدیو؟ لیسنس؟ آیشم یه خارجی لیسنس از آب پوش کنده کو؟ لازیزه نه چنچی زمان دیش اواز بلوگر موسس یونما جورنالیست موسس نه چنچی لذت؟ خازه بو من خفه خلیش مختر من بنا خفه مختر بگم که آل دیس مقاید؟ 2016 یل ادو؟ آیو؟ الله خاچون آبول اکیل بود تا لیسنسیم. آن بلوگر اخواله. اگر آن بلوگر اخواله کی سالستان؟ یا کی سیم؟ من ما پروست آل دیز میام بیشیم کرده. سعی اند یه اینگریلردن خبر دار بول بیروشیس کرده. از رابچه دستیس برنیچه آی قال دیس بریارم یل بول. بریارم یل بول ده. یه اینگریلی اساس قال دم بیکس نرسان بیم میشود سلی دام بلب بلب بلب. لازیزه چکا. اکیل بود تا رحمت. الایم خلیس لر چدی هم کم بسن. رحمت کتکان سعی کنم خلیس لریس کم بسن رحمت. شکست سایت گل بات آماده لب خاله من. از اون گوشی که چه خواهد دیگر خسته با. سلام علیکم. و یا سلام علیکم. من اسلام اسلام نمیگه برین چی شو من اشو. زیگلام نگین. زیگلام نگسته. یا من بلا. شوک دو چه خبر اتمن استیم. این دو چه خبر است؟ این دیشه. بلوکر. بلوگر مشهور بلوگر. مشهور بلوگر و حقیقت گوی بلوگر. کینوی سخدان می‌دیالیکس. بگن که کینوی جدیم کوب مشهور اکتور اکتریسیش ترکیت بود. البته. لکن بلشیم که قریعاند ریکلامیس جدیم که همکن. آه. بو نسبت به کینوی زور بوب که تادیگان اویزگی شاندیسم یا کی پلیزیولی کدام ما؟ گپ همه نرسی که لب پلیگ تقلاده. لکن سعی تو پامانگانم دنبه بر. ما یوغه. آه کوبچلی نسور آدم یا کیو؟ رادسریل کوچلی کن. بیشیم که
qaragan, to'g'rimi? Yo'q, albatta, prodyuserning kuchligida emas, bu prodyuserimizning aqlligida, uning fikrida, uning g'oyasida, bu filmning asosiy g'oya Nodirxonlikka, o'sha prodyuserlikka va bilasizmi, u bir narsa voqea bo'lmasdan oldin shuni oldini olish uchun shu filmni qildi-da. Masalan, ba'zi bir narsalar bor, o'sha film orqali ha, shu narsani qilmasam bo'lar ekan degan qilmaydi-da. Endi bir narsaga birovdan qarz oladimi yoki katta qilib aldab ketaman deydigan bo'lsa, shuni oldindan oladi-da va insoniyatga qanaqangidir tomonlama kerak. Bir o'zimizning oilaviy, kuchli milliy drama. Men juda ham yoqdi-da. Ana nimaydi, ayniqsa Zarinaga yuzing shapaloq soladi-yu. Ha. Endi necha marta faktor bo'ldi shuna? Bu bilasizmi, bu qiziq voqea bo'ldi-da. Ulug'bek mamlaqa urardi-da qarsayni. Bunday qilib, bunday qilib uribdi. Lekin keyin men ulug'ni chaqirib yetdimki ulug'. Bitdimi? Ana meni oldingizmi? Bitta qarsak bergan, faqat etmagin dedim-da. Zarina bechorani ulug' qo'llar katta emasmi? Bitta qarsak chiruvdi Zarina, mamlaqa bo'lib ketdi-da keyin Saytaga debdi bo'lgan Ulug'bekga quchoqlab olinglar dedim, bag'ringa olgin xotin, iltimos. Zarina urmoqchi bo'ldimi? Ha, Zarina janjal qilib ko'tarmoqchi bo'ldi. Zarina Sayt Muxtorni urmoqchi bo'libdi. Shunaqa bo'ldi. Filmda endi axir men uni haliga Ulug'bek yetmaganimda haliga repetitsiya paytida qo'liga urib turdi. Mana shijorasi yoqdi dedim. Yoqdimi? Ko'pchilikka yoqibdi, lekin bilmadim nimaga turib shu ko'pchilik Zarinaga qarta ketganiga. Nima yoki filmda zo'r obrazni ijro etdi Zarina. Men xursandman undan. Sizga ham omad, ilohim kassabob bo'lsin, million million prosmotr bo'lsin. Sizlarga rahmat, xush kelibsizlar. Salomat bo'linglar. Ko'ramiz hali. Mana, Sitra xonim. Assalomu alaykum. Yaxshi. Siz Ebrus keldingiz? Mana, oila. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sizlar yaxshimi? Kino, keling, keling yaqin orada. Sizni kimni tanishtiramiz? Singillari, shu anaqa nima? Singillarmi? Nodir. Film prodyuseri Nodir akan singillari bilan yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nimaga siz kino chiqmadingiz? Siz ham chiqishingiz kerak-da, aslida. Aslida endi bizda oilada unaqa aktyorlar bo'lmagani uchun akamlar o'zlari oldilar bu kinoni bir mehr bilan, o'zlari kak bu avtori ham bo'ldilar. To'xta. Shu joyni qo'yamiz. Ha, ma'qul. Shu joyni qo'yamiz. Biz faqat shunaqa joylarni qo'yamiz deb, biz shokmiz-ku, xafa bo'lmaysiz, xo'p. Bilasiz, faqat buni qo'yib. Bo'pti. Qanaqa krupni olasizmi? Men bilan, o'ps, mana final kuni ham olasizmi? Mana shunaqa deb, savol berayotganimda, yo'q, ko'proq Mana hozirda biz premyeradamiz, ya'ni Said Muxtorovning filmlaridamiz. Nima deb o'ylaysiz, film qanaqa bo'lar ekan? Siz har holda rejissyorsiz. Endi Said Muxtorov shu paytgacha yomon film qilmagan. Xudo xolasa buni ham yaxshi qilsa kerak. Endi biz siz baho beraveramiz-da. Nima deydi, bir 20% baho bersak, tomoshabinlar bir 100%, 150% baho berishadi. Endi ko'ramiz premyeradan keyin xalq qanaqa qabul qiladi. Shuna qarab keyin xulosa chiqaramiz. Hozirdan xulosa chiqarib bo'lmaydi-ku. O'zingizning ijodingizda qanaqa yangiliklar? Endi mani ijodimda hozir bitta melodrama film turibdi, u tayyor. Uni shu oy oxirlarida yo narigi oyga, yangi yil oxirlarida premyera qilishga tayyor turibman. Undan keyin yana bitta film bor. Uni nomi o'g'irlangan. Ya'ni Chinatown Media bilan. Ha, Chinatown Media bilan hamkorlikda olingan film. Xudo xolasa 2009-yil bahorlariga mo'jallab turibmiz. Ijodingizga omad. Rahmat. Daromad. Doim sog' bo'ling. Ahad.
Qayerdan gapiryapsiz? Ey, rekvasmisman? Ajalab ketdim-da. Boshqatdan. Qani ketdik. Panorama nima edi? Panorama tarixida qanday? Ha, bo'ldi. Panorama to'sma, mana bu aylanib kelasan. Panorama. Ha, bo'ldi. Ketdikmi? Panorama tarixida ilk bora bunaqa furshit, go'zallik, orkestrlar birinchi bor ko'rishim. Amirxon, nima deysiz bu haqida? Qani men? Gapir. Tanishtirib chiqing mana. Mana ko'rib turganingizdek, panoramada bugun maxsus furshet qilindi. Bu yerda o'sha filmda taniqli aktyorlar, aktrisalar uchun bundan tashqari bugun eng qiziqarlisi Alisher Navoiy kinoteatrida bir emas, 4 ta kinozal ochildi va har doim premyerada 2000 ta tomoshabin ko'rsak, bu yerda 5000 dan ortiq tomoshabinlarni ko'rish mumkin. Film ijodkorlari, chunki o'zbek kinosining eng taniqli aktyor aktrisalari deyish mumkin, Dilnoza Kubayeva, Zarina Nizomiddinova, Jahir Zokirov, Setora Farmonova, Luiza Amiriddinova. Va Laziza kelishingiz ham mumkin, siz uchun bu yerda alohida mana furshet qilingan. Keling. Lazizani xosim qilishingiz kerak edi. Ag'anab dumalab ketishlarga ozgina qoldi. Laziza qilgansan, yiqilishimni xohlagansan. Laziza man emas, sizni yiqilishingizni xohlaganlar bor, lekin u man emas. Nu, bilasizmi, mikrofoningiz meni qo'rqityapti ozgina. Juda bir mikrofoni meniki emas. Anaqa bossa, hop portlab ketadiganga o'xshaydi. Ichida bomba bor, atomli bomba. Nima bilan mehmon qilmoqchisan meni, qani? Olishingiz mumkin sizga vitamin. Vitamin? Zarabchada immunitet yetishmayapti deyudingiz-ku? Ha, mana sizga haqiqiy immunitet. Mana immunitet menga. Mana immunitet menga. Yeb qo'ydi menda dekoratsiyalar qilib bo'lmasa. Bilekim. Bular ko'zimni siqib qo'nishyapti. Yo'q, muhtasham mediani ijodkorlar. Assalomu alaykum. Yaxshi. A, по-русски? Да, по-русски. Можете сказать, что у вас здесь? А, это у нас, можно сказать, как фуршетный стол. Здесь гости могут прийти и спокойно взять себе тарелочку и наложить все, что себе хотят. Также мы можем предложить им попить или колу, или соки, воду без газа. Ну и разные виды кофе и чай. Мы хотим кофе, да? Да, без проблем. Какой он кофе? Три в одном? Черный или... Какой вам? Обидчик? Три в одном. Нам три, три в одном. Один, три. Спасибо. Келіп кофечке там, знаете, да, хрук етмейли. Ауыра қаламыз, лан. Мана бізге, бұйырда хозыр, три в одном, үште кофе бершуатты, те кенге, яны бепілге. Рахмат, Котакон. Хам эджаткарлыгы. Енді, эчадю, хрук етмейли, шында жайдан. Бізем, чүп кетейли. Vasiyat filmi haqida nima deya olasiz? Nima deb o'ylaysiz? Zo'r kino bo'larmikan? Rolik ko'rdingizmi o'zi? Rolik ko'rdim. Yaxshi-da. Kutganimchalik taassurot qoldiradimi yo'mi? Bu yog'ini endi ko'ramiz. Aktyorlardan manimcha u boshqacha bo'ladi. Zarina ko'rmadingizmi? Chuda ko'rinmadi. Men o'zim kech keldim. Men ham ko'rmadim. Ulug'bek Qodirdan tafsilot kelib kelmagan bo'lsa kerak. Yana bilmadim. Manimcha ikkinchi tarsaga kelgan bo'lardi. Shu. Sog' bo'ling. Tomosha qilamiz. Qilaylik. Rahmat, siz tinchmisiz? Shok tinchlisiz-da o'zi. Shunaqa deb. Nima deya olasiz? Rolik ko'rdingizmi? Yo'q-da, men hali ko'ra olmadim-da. Shuning uchun. Yo'q-da, ko'rganimda. Yaxshi bo'lishi aniq, chunki birinchidan yaxshi komanda. To'g'ri. Yaxshi aktyorlar, rejissyor yaxshi. Boshda turgan rahbarlari anaqa professional odamlar, shuning uchun menimcha yaxshi bo'lish kerak. Dilnoza Kubayeva menimcha yomon kinoga o'ynamaydi. Ko'rib turgandingiz, yangi qo'shiqlar, yangi kliplar chiqaryapmiz. Xudo xolasa yana yangi qo'shiqlarimizga kliplar, bu yoq yangi yilga tayyorgarlik, xudo xolasa. Shu. Rahmat. Sog' bo'ling, charchamanglar. Rahmat. Ahmedova, yana bir marta Dilnoz qarsaklari bilan mukofotlab qo'yasiz. Va ana endi sahnada bugungi oqshomning chinakam qahramonlari desam mubolag'a bo'lmaydi. Sizu bizga umid qilamizki, o'zbek kinosidagi eng ajoyib asarlardan birini tuhfa eta olgan ijodkorlar. Ostanovkacha rassom yordamchisi Samandar Solijonov. Ostanovkacha rassom Akobir Ismoilov. Operator Talat Mansurov. Rejissor assistenti Eldor Rahimov. Go'zal Komilova.
حسن عبدالرحمنوف، غیرت بایمرزایف، میسر گردقولوا، دلبر اکراموا، نبتگی ایجاد کارتن کنو دن کورو کبرا یعنی هر کنی اینستاگرام ده کزد بارمز لویزا رسولوا سپورت زال دامس سیز بولونم و بزده همه یخشی بلده رژیسورلارمز نایاب تاپلمنه اشنا بالشکنده اینکیگن همه کلیپ ده Altay bir yil faqat bitta odam. Klipda ko'rinish beryapti desam mubolag'a bo'lmaydi. Ana endi kinolarga ham yurishni boshlabdilar. Shahzod Sultonov. Ajoyib ijodkor. Ko'ngli oshiq inson, yaxshi do'st. Sitora Farmonova. Albatta Said Muxtorov suratga olgan kinoda bu inson tushmasa bo'lmasdi. Hammamiz yaxshi bilamiz. Said Muxtorov har bitta kinosida bu inson rol o'ynaganda, bu insonning ism-shariflari Said Muxtor. Turli sabablarga ko'ra bugungi premyerada ishtirok eta olmayotgan o'zbek kinosining yana bir go'zal aktrisasi Zarina Nizomiddinova. Va hozircha davramizda ko'rmayapman bu inson. Va o'ziga topshirilgan rolni qaysi janrda bo'lishidan qat'iy nazar, qoyil maqom qilib ijro. Yerlaydigan kino bo'lgandan keyin qanaqa qilib O'zbekiston xalq artisti Ubaydulla Omon rol o'ynamasliklari mumkin. Bo'ldi, hamma yana bo'ldi. Bugun tavallud ayyomini nishonlayotgan inson. Saytiga keling. Sayt Muxtorov bizga gapotishni yaxshi ko'rsam, hal boshlovchilikdan gapotdim. Keling, bizni gapiring. Assalomu alaykum, premyeram muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Man qisqa g'alabada Dinozaxon Kubayevani birlikda g'oyabir bo'ldim. Qolgan kunlarga yuguraman bir yil davomida Dilnozaxon. Hayotda og'ir kunlar ko'p. Judayam o'zbek ayollari matonatli bo'lishi uchun. Dubay, Turkiya, falon, tut, mayli, u o'zimizni bo'ladigan onalarimiz, bo'ladigan singillarimiz, endi sifatdan ham bu film qilingan. Lekin mart o'zbek ayollarini necha millionlab o'zbek ayollarini yuragidagi dardini uni haqiqiy ayol chidamli toqatli ayol rolini mana shu filmimiz Dilnoza Kubayeva ijro etdi. Dilnozaxon kelinglar. Hech kimni boshiga og'ir kunlarni qolmasin. Har kim oilasi bilan baxtli bo'lsin. Men Dilnozaxon bilan ishlayotganda yosh olamdan o'tganligi va Ubaydulla Omonni
oilalari olamdan o'tganligi bu filmga katta kuch va Alloh ularni joylarini jannatda qilsin. Ubaydulla Omon sahnaga ustozim birinchi bor Buxoro shahridan kelmoqdilar. Azgina o'sha oila yo'qotishni ko'rib qalblaridagi istirob 50 yillik yaxshilik bugun Man mana shu yerda turgan har bir o'zbek ayoliga, o'zbek yigitiga, o'zbek otasiga ta'zim qilib, Dilnozaxon mana shu filmga yaqinroq bo'lganliklari uchun, shu o'zlarini bir fikrlariga yaqinroq bo'lganligi uchun boshqa aktrisa bir rolni ijro eta olmasin. Bitta qarsa tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Onangizga baxtli, avlodingizga baxtli, xalqingizga baxtli bo'lsin. 22-chiga ulgurganim uchun sizlarning yuzlaringizni Nodirxon mana filmni g'oya muallifi ssenaristi Nodirxon iltimos saytiga montajda soat 3:00 kelib bitta sirni aytaman shu film 22-chida chiqishi kerak nimaga bunaqa man ustid qilmayman texnik tomonlarim bor mamlakat desam ham iltimos kelmasa sirni ochaman deb bugun mana shu sir ochildi tabriklayman kino bilan ham tabriklayman hammalaringizni bosh egaman sizlar uchun doim xizmatlaringizga doim borman salomat bo'linglar minnatdorchilik bildiramiz fikrlar uchun va barcha mehmonlarimiz umid qilamizki ruhan yangi filmni yangi asarni yangi sovg'ani qarshi olib olishga ruhan tayyorlar demak e'tiboringiz markazda dastavval ijodiy jamoaga o'z pozitsiyalarini egallashlari uchun ijozat bergan holda vasiyat filmi Guldiroz va davomiy qarsaklar sadosi ostida marhamat.